Dunyo nega bunday tuzilgan? Nega ba'zi joylarda odam gavjum, ba'zi joylarda esa kimsasizlik hukmron? Nega dunyo xaritasining ayrim yerlarida hech qanday shahar nomi yozilmagan? Bu kabi savollarga har soha vakilining o'z javobi bor. Ammo ayni shu tabiiy jarayonga asosiy sabab suv manbalari ekanligi haqidagi fikrni hech kim inkor eta olmaydi. Zero qadimdan qayerdagi suv bo'lsa, o'sha yerda taraqqiyot bo'lgan, hayot qaynagan. Faqat sharqqagina xos bo'lgan mana bunday inshootlar taraqqiyot omili suvni boshqarish yo'lida barpo etilgan. Bu noyob me'morchilik namunalarini bizda sardoba deb ataydilar. O'tmishga sayohat ko'rsatuvi orqali biz bugun uzoq asrlik sardobalarimiz o'tmishiga, shu bilan birga Jizzax viloyatining Forish tumanidagi Nurato tizma tog'lari tarixiga bir nazar tashlaymiz. Sardoba sovuq suv ma'nosini anglatadi. Sardobalar suv tanqis bo'lgan hududlarda obi hayotni to'plash va saqlash uchun maxsus qurilgan gumbazli hovuzdir. Bu noyob me'morchilik namunalarini O'rta Osiyo va Sharqning boshqa ko'plab mamlakatlarida uchratish mumkin. Tarixiy ma'lumotlarga qaraganda, bir paytlar Movarounnahrda 44 ta sardoba bo'lgan. Ulardan 29 tasi Qarshi cho'lida, 3 tasi Toshkent-Farg'ona o'rtasidagi qadimgi savdo yo'lida, yana 3 tasi Mirzacho'l hududida qurilgan. Siz tasvirda ko'rib turgan inshoot aynan Mirzacho'lda qad ko'targan sardobalardan biri. Tarixda barcha sardobalar karvon yo'llari bo'ylab qurilgan. Suvsab kelgan yo'lovchilar aynan shu yerda chanqoqlarini qondirishgan. Ulovlari tuyalariga suv berishgan. Sardobalar joylashgan joyining tabiatiga ko'ra har xil manbadan suv oladi. Ba'zi sardobalarga daryo suvlaridan, ba'zilariga yog'ingarchilik suvlaridan va yana ba'zilariga yer osti suvlaridan obi hayot kelib turadi. Sardobalar oldida karvonsaroylar ham bo'lgan. Ularni bugungi qarashlarga ko'ra mehmonxonalar deya izohlashimiz mumkin. Zero aynan karvonsaroylarda karvonlar to'xtab, hordiq chiqarishgan. Sardobalar O'rta Osiyoda deyarli barcha cho'l hududlarida barpo etilgan. Bular o'ziga xos gumbazsimon bo'lgan, chunki gumbazsimon holatda bo'lishi bu yerda salqinni uzoq vaqt mobaynida saqlab qolish imkonini beradi. Sababi ham bu gumbazsimon qilingan. Bizda mana shu Sirdaryo viloyati Mirzacho'l hududida 3 ta sardoba mavjud bo'lgan. Bulardan bittasi mana sizdan biz ko'rib turgan yog'ochli sardobasi bo'lsa, ikkinchisi hozirgi Oqoltin tumani markazi yaqinida bo'lib, u Mirzarobod sardobasi deb nomlangan. Uchinchi sardoba qo'shni Qozog'iston hududida, Slavyanka deb nomlangan manzilgoh yonida bo'lib, ularning oralig'i deyarli bir-biriga yaqin. Har 30 kilometrda sardobalar qurilgan. Sababi 30 kilometr o'sha davr uchun karvonni bir kunlik yo'li hisoblangan. Karvon shu bir kunda shuni yo'l bosib, o'sha yerda o'sha ikkinchi bir sardobaga borib, u yerda yana to'xtab, dam olib, keyin yana yangi yo'lga chiqib ketishgan. Sardobalarni yana bir muhim xususiyati shundan iboratki, bu narsalar o'sha paytda o'ziga xos qitalaro savdo yo'lini bir qon tomiri ham hisoblangan. Chunki yana qaytaramanki, bularsiz O'rta Osiyo hududida karvonni faoliyatini ta'minlash imkoni bo'lmagan. Chunki cho'l sharoitida suv yo'q bo'lgan holatlarda karvon bu suvsiz hayot kechira olmagan misol. Shuning uchun ham yana qaytaramanki, o'sha qadim Marv hududida ham, Turkmaniston hududida ham, Buxoro hududida ham, Navoiy hududida ham, Samarqandning cho'lli hududlarida ham, mana siz bilan ko'rib turgan bizning Sirdaryo viloyatining cho'lli hududlarida ham maxsus sardobalar qurilgan. Sardobalar deyarli bir xil kattalikda va bir xil uslubda bo'lgan. Sirdaryo viloyatidagi sardobaga qarab turib, boshqa sardobalar haqida ham tasavvurga ega bo'lish mumkin. Bu sardobani yog'ochli sardoba deb ataydilar.
ammo inshoot faqatgina 25 ga 25 sm hajmidagi pishiq g'ishtdan qurilgan. Unda na yog'och va na boshqa qurilish materiallarini uchatasiz. Aytishlaricha bir paytlar uning tepa qismida qandaydir ramzni ifoda etuvchi yog'och bo'lgan ekan. U kim tomonidan qurilgani haqida ham turli xil fikrlar yuradi. Ushbu yodgorlik rivoyatlarda aytilishicha Amir Temur davrida o'sha qurilgan emish va mana shu yodgorlikka ishlatilgan pishqang'ishlarni rivoyatda aytilishicha shu Samarqanddan olib kelishgan to'g'risida qo'lma-qo'l qilib olib kelishganligi to'g'risida rivoyatlar yuradi. Lekin ushbu yodgorlik to'g'risida yozma manbalarda ham ma'lumotlar bor. Jumladan Hofiz Tanish Buxoriyning Sharafnoma-i Shohi yoki bo'lmasa Abdulla Noma asarida yozilishicha ushbu yodgorlik 1582 yilni 10 aprelida Buxoro xoni Abdullaxon II farmoni bilan barpo etilgan. Hozir siz bilan biz buni kirish qismida turibmiz. Shu arkani tepasida maxsus qorovulxona bo'lgan bo'lib, u qorovulxonada o'sha mana shu Sardoba yodgorligini qorovullagan insonlar uchun alohida xona bo'lgan. Unga maxsus zinapoya bilan chiqilgan bo'lib, u yerda qorovullar shu Sardoba yodgorligidagi suvni tozaligini, uni doimiy ravishda ichimlikbob bo'lib turishini ta'minlaganlar. Yodgorlikning ichiga zinapoya bilan tushiladi. Yodgorlikning ichi ko'rib turganingizdek, yodgorlikning diametri 15 metr, balandligi 12 metr. Shunchalik sifatli pishqang'ishlarki, hozir mana oradan 500 yildan ortiq vaqt o'tgan bo'lsa ham, hanuz o'zini o'shaligi sifatni yo'qotganlari yo'q. Yodgorlikning to'g'risida o'sha suv saqlanadigan hovuz bor. Shuni aytish kerakki, ushbu yodgorlikka suvlar bahorgi hamda qishki yog'ingarchiliklar natijasida yon atrofdan oqib kelgan suvlar hisobiga to'lib borgan. Chunki ushbu yodgorlik juda ham bir pastda kishida joylashgan bo'lib, uni atroflari tepali bo'lgan, qiyalik bo'lgan. Mana shu qiyaliklardan maxsus tarnovlar bilan, novlar bilan yodgorlikdan o'rtasi turgan hovuzga suvlar oqib kelgan. Avval aytib o'tganimizdek, Movarounnahr hududidagi 44 ta sardobadan 5-6tasi saqlanib qolgan. Buyuk Ipak yo'lining shukuhli o'tmishidan so'zlovchi suv inshootlari bugungi kunda mo'tabar tarixiy obida sifatida yaqin kunlarda xuddi mana shu yerlarda katta ziyoratgoh tashkil etilishi rejalashtirilgan. Xuddi avvalgidek bu yerda yana katta-katta karvonlar to'xtaydi. Xorijlik sayyohlar bu yerda yana o'tmishdagi kabi hordiq chiqarib, tariximiz bilan tanishib qaytadilar. O'zbekistonning har qanday hududida kamida 2-3 asrlik tarixiy ma'lumotga guvoh bo'lishingiz mumkin. Zero yurtimizning deyarli barcha hududida qadimdan hayot qaynaydi. Ana shu haqiqatga ishonib, ijodiy jamoamiz bilan Sirdaryodagi Sardobadan Jizzax viloyatining Forish tumani tomon yo'l oldik. Forish tuman sifatida u qadar uzoq tarixga ega bo'lmasa-da, aholi qo'nim topgan shahar sifatida Amir Temur davriga borib taqaladi. Aytishlaricha, Sohibqiron yangi shaharlarni barpo etib, ularga dunyoning mashhur shaharlari nomini qo'yishni niyat qiladi. O'zbekiston Respublikasi Milliy ensiklopediyasida Forish Parij shahri nomidan olingan degan ma'lumot keltirilgan.
Tuman hududi rang-o-rang. Bu yerda qip-qizil cho'ldan tortib, baland tog'largacha mavjud. Yo'l bo'ylab borar ekansiz, bir tomonda 2000 metrga yetadigan cho'qqilar, bir tomonda Jizzaxdan Navoiy viloyatiga qadar cho'zilgan 250 kilometrlik Aydarko'l o'zgacha bir xush kayfiyat ulashadi. Xullas, tabiat forishliklarga benihoya go'zal maskanlarni inom etgan. Adirlardan to baland cho'qqilarga qadar bir necha qishloq qo'nim topgan. Har bir qishloqning kelib chiqish tarixi, alohida-alohida urf-odatlari bor. Aholi zid joylashmagani bois birgina qishloqning o'zi tog'ning baland cho'qqilaridan to past adirlarga qadar cho'zilishi mumkin. Bu tog'larda Hayot, Mojrum, Uxum, Eski Forish singari 10 ga yaqin katta kichik qishloqlar joylashgan. Nurota davlat qo'riqxonasi bu yerning anchagina katta hududini, o'simlik va hayvonot olamini o'z himoyasiga olgan. Qishloqlar tarixi haqida aniq ma'lumotlar kam, ammo bu yerlarda ancha avval hayot boshlanganini isbotlovchi dalillar borligini ta'kidlashdi. Ayni shu dalillarning guvohi bo'lish uchun tog'ning eng maqbul transportida, ishonchli yo'l boshlovchilar hamrohligida yo'lga tushdik. Chamasi 5-6 kilometrlik yo'l tajribasiz chavandozlar uchun chinakam hayot sinoviga aylandi desak bo'ladi. Mana o'sha tarixiy manba, bir necha ming yillik qadimiy petroglif. Shuning o'zi bu yerda qadim-qadimdan odamlar yashaganidan dalolat beradi. Bu tog'larda qo'ylarning alohida turi bo'lmish arxarlar yashaydi. Ularni hozirgi kunda faqat shu yerda uchratish mumkin. Suratda arxarga qarata kamondan o'q uzayotgan ovchi tasvirlangan. Yana bir tarixiy obyektni ko'rish uchun Mojrum qishlog'i tomon yo'l oldik. Bu yerda bizni 2000 yillik ulkan archa qarshi oldi. Ilmiy manbalarda bu kabi daraxtlar Sharq biotasi deb keltiriladi. Xalq tilida bu daraxt savr deb ham yuritiladi. Bu tanasiga o'lchaganimizda 12 kishi quchoqlari. Bu tagida mana g'orchasi joylashgan bu yerda. Buni atrofida buloq, Mojrum soyining bulog'i o'tgan. Bu yerda shu mahalliy keyin shu o'zimizni xalq turistlari kelib turadi va chet ellardan ham ko'p turistlar, sayyohlar shu yerda tomosha qilishga kelib, shu yerda tomosha qilib, shu ularni yoshi qiziqtiradi va boyagi hozirgacha shu yoshda shu daraxt hozir paytgacha ko'karib turgani birinchi navbatda turistlarni qiziqtiradi. Sizga hozir mana shu tepalarni ko'rsataman. Buni tepalari ham rosa chiroyli joylar. Boyagi men sizga aytganim 12 metr deganim faqat mana shu tepadagi shoh. Bu pastki tomonlar hisoblanmagan. Pastki tomonlarni hisoblagan aytganda ko'p
diametrli ana metr bo'lib ketadi. Shoxlari endi boshqa tomonga qarab ketgan. Ketgan, ha, bu to'rt tomonga shox tashlagan. Yuring, men sizga tepa tomonlarini ko'rsataman. Mana bu archani tepadagi qismi. Tepadagi qismi boyaga quchoqlaganda 12 kishi quchoqlab yuboradi. Mana shu bu 3 ta shox bilan berkitilgan. Mana bu shoxi soy tomonga qarab bir 12-13 metrgacha qalinligi 4-3 metrgacha borilgan. Narigi tomon bu tomonga qalinligi yana borilgan. Bu archa daraxti qo'rxona tomonidan qarab kelinmoqda. Hech kim berdan zarar yetkazmaydi. Shuni aytish kerakki, u O'zbekistondagi barcha shu turdagi archalarning eng yirigi va o'z-o'zidan eng yoshi ulug'i hisoblanadi. Daraxt tanasining qalinligi 8.5 metr. Markaziy shoxining aylanasi 12 metrga teng. U bunday ulkan hajmda o'sishi uchun kamida 2000 yil vaqt kerak bo'lgan. Qolaversa, odamlarning e'tibori ham zarur. Bu atrofda boshqa bunday ulkan archa uchramaydi. Shunday xulosaga kelish mumkinki, bu daraxt maxsus ekilgan. Demak, o'sha paytlarda ham bu yerda odamlar istiqomat qilishgan. Daraxtning ekilishi haqida ham bir necha xil farazlar mavjud. Tog' hududlarida uy qurish usullari boshqa yerlardagidan ancha farq qiladi. Eng katta farq qurilish materiallarida. Zero tog'da aksariyat uylar tog' toshlaridan quriladi. Birinchidan, tog'da tosh bisyor. Ikkinchidan, toshdan qurilgan uy mustahkam bo'lgani bois uzoq xizmat qiladi. Uning qanchalar mustahkam bo'lishiga mana bu tasvirlar guvohlik beradi. Mana shu yerda bir paytlar gavjum qishloq bo'lgan. Xuddi hozirgidek odamlar kundalik yumushlar bilan band bo'lib yashashgan. Hozir esa hech kim yo'q. Faqatgina boya ta'kidlaganimiz uzoq turadigan mustahkam uylarning devorlari qolgan xolos. Mana bu yer qishloqning masjidi bo'lgan. Bu ustunlar ham masjidga tegishli. Kichik bo'lsa-da bir qishloqqa yetadigan maydon. Axir tog'da aholi asosan 2 ta uyda yashaydi. Qishda sel va ko'chkilardan xavfsizroq tepa joylarda, yozda esa ekin eksa bo'ladigan tekisroq yerlarda. Bu hayot tarzi hozir ham amalda. Hozir ham har bir xonadonning 2 ta uyi bor. Thank you.
qishloq nega kimsasiz bo'lib qoldi ekan degan savol barchamizni qiziqtirdi. O'zimizcha turli xil tarixiy xulosalar chiqardik. Ammo keyin ma'lum bo'lishicha, bu qishloqlarda o'tgan asrga qadar odamlar yashagan ekan. Cho'llarni o'zlashtirish davrida aholiga ekin yerlari berilib, ko'chirilgan. Shuning hisobiga qishloqlar batamom bo'shab qolgan. Biroz muddat o'tib, ko'chib ketganlarning bir qismi o'z qishlog'iga qaytib kelgan va sal pastroqda yangi uylar qurib o'rnashgan. Shu zayl tepadagi qishloqlar kimsasiz bo'lib qolgan. Qo'rg'on asosiy qishloq bo'lganligi uchun u yerda ikkita masjid bo'lgan, bitta madrasa bo'lgan, bitta kitobxona bo'lgan. Pastga ko'chib tushganlarini 100-150 yil bo'lyapti hozir. Lekin qolganlari ham keyin ko'chgan ular. Qolganlari boyoq aytganingiz shu urush, birinchi jahon urushida ham u yerda odam bo'lgan. Lekin ko'pchilik uje pastga tushib tushgan. Mana u ko'chib tushgan joylari birinchi mo'li deymiz, qishloq, bu qishloqcha endi. Undan keyin havli deymiz, sirtikonam deyiladi. Ana shu mayda-mayda qishloqlarga joylashib, keyin dehqonchilik, chorvachilik, mana bog'dorchilik bilan shug'ullanib kun ko'rgan. Xuddi shunday manzaraga hayot qishlog'idan sal teparoqda yana guvoh bo'ldik. Bu yerda ham tosh devorlar, uylarning poydevorlari qolgan xolos. Lekin shu uylarning qurilganiga 100 yilcha bo'lgan chamasi. Qurilganidan keyin 50 yilcha xizmat qilgan bo'lsa, yana shuncha vaqtdan beri o'tmishdan nishona bo'lib turibdi. Mana bu yer qishloqning tegirmoni bo'lgan ekan. Bug'doyni ezish uchun o'rnatilgan yog'och moslama hamon o'z joyida turibdi. Keyin endi bu qishloqlar tarixiga agar keladigan bo'lsak, bu yaqinda bo'lgan bu pastki boshqa qishloqlari. Mo'li degani ham shu 50 yillar bo'lgan o'sha mo'laga tushganiga. Lekin mana Sirtikonga odam tushganiga bundan 100 yildan ko'p bo'lgan vaqt o'tgan. Hozir endi agar hisob kitob qilsak bilasizmi? Mana shu Uxumdagi odamlar hozir shu O'zbekistonda hamma joyda topiladi. Shu Uxumlar tarqalib ketgan. Mana bu yangi yerlarni o'zlashtiramiz deb shu avlod ko'chib ketgan. Mana hozir mana shu Jizzax viloyatini ko'p tumanlarda masalan shu bog'i shu urug' masalan yashab mehnat qilyapti. Endi bu boshqa qishloqlari ham endi bular ko'p tarixiy nimaga ega emas. Yaqinda bo'lganlarda 200 yil, 150, 100 yil, 50 yil bo'lgan shu ko'chib tushib mana shu yerda makon qurib, mana shu yerda hozirgacha yashab kelyapti. Nurato tizma tog'larini hali ochilmagan xazinaga o'xshatish mumkin. Bu yerliklarning o'zi bir tarixiy manba. Zero bu yerdagi har bir qishloqning o'z shevasi, urf-odatlari bor. Bu qadimdan qishloqlar turli urug'lardan kelib chiqqanligini ko'rsatadi. Qishloq nomlarining ma'nosi ham alohida bir mavzu. Zero O'xum, Majrum va boshqa nomlarning kelib chiqishini hech kim aniq bilmaydi. Bu yerga kelgan odam bir narsadan zavqlanishiga ishonchimiz komil. Tog'dan turib, yer yuzining bir-biriga zid manzaralariga guvoh bo'lasiz. Bir paytning o'zida ham tog', ham cho'l, ham ko'l manzarasi ko'z o'ngingizda ketma-ket gavdalanadi. Bu manzara xuddi rassomlar chizadigan san'at asariga o'xshaydi. Biz garchi bu manzarani polotnoga tushira olmasak-da, uni asl holicha, bor budicha siz tomoshabinlarga namoyish qilish imkoniyatiga ega ekanligimizdan xursand bo'lamiz.